Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ismim Teshaboy, familiyam Saidmurotov, Qashqadaryodanman. Belever kompaniyasiga sog'lig'im tufayli kelib qolganman. Birinchi o'sha menda gemoroy kasalligi bezovta qilardi. 3 yildan beri surunkali o'sha og'riqlar, qonashlar sababli o'sha gemoroy kasalligi bezovta qilib kelardi. O'sha menga eng yaqin og'aynim, o'sha do'stim mana shu Belever kompaniyasining mahsulotlarini tavsiya qilib qoldi. Avvalasiga men birinchi ishonmadim. Ishonmasdan turib keyin mahsulotni bo'pti, olayinchi, o'zimda bir sinab ko'rayinchi deb olib iste'mol qilishni boshladim. O'sha Magic Pack, ya'ni активный коралловый kalsiy bilan koenzim QH mahsulotini olib turib iste'mol qilishni boshladim. Bir oyni ichida gemoroy kasalligimdan super natija oldim. O'sha qonashlar to'xtab, og'riqlar yo'qolib, yaxshi, zo'r natija oldim. Natijalaringiz bilan sizni tabriklayman. Gemoroy bo'lgan holatda mahsulotni ichish holatlarida qanday dozada ichdingiz va nechtadan ichdingiz? Ichish tartiblari va qancha muddatda sizga o'zgarish yoki результат bo'la boshladi? Gemoroy kasalligiga birinchi boshlanishida men bittadan iste'mol qildim. Ertalab bitta, kechqurun bitta o'sha Magic Packdan, ya'ni активный коралловый kalsiyni til ostiga tashlash orqali 5 kun mobaynida o'sha ertalab bitta, kechqurun bittadan iste'mol qildim. 5 kundan keyin o'sha dozani to'rttaga kuchaytirdik va oxiri bir oyga o'sha natija super tezroq bo'lishi uchun oltitagacha o'sha dozani kuchaytirib, o'sha uch mahalda o'sha oltitadan o'sha Magic Pack mahsulotini iste'mol qilishni boshladim. Qancha muddatdan beri bu mahsulotni ichib kelasiz? Va bu mahsulotimiz bitta kasalligingiz, ya'ni gemoroy kasalligini полный tuzalgungacha necha korobka mahsulot ketgan? Gemoroy kasalligidan natija olishimgacha bitta korobka bilan super natija olganman, 100% natija olganman bitta korobkadan. Va o'sha farzandsizlik natijasini bir korobka Magic hamda Beauty mahsuloti, ya'ni Rootlife mahsulotidan bir korobkani iste'mol qilib, o'sha uchinchi oyda o'zida bizda super yangilik bo'lgan. Xudo xohlasa, mana yaqinda ko'payishamiz. Ho'p, ya'ni bitta korobka mahsulot sizga necha oyga yetgan gemoroy kasalligida? Gemoroy kasalligida bitta korobka mahsulotni men 4 oyda iste'mol qilganman. O'sha 6 oylik mahsulotni 4 oyda iste'mol qilib tugatib bo'lganman. Keyingi ikkinchi результат ingizga keladigan bo'lsak, uni dozalari bo'yicha qanday bo'lgan, qay tartibda ichgansiz va bir korobka mahsulot necha oyga yetgan sizda? Bir korobka mahsulot o'sha birinchi o'sha ударный dozada iste'mol qilganmiz. Iste'mol qilganimizdan so'ng o'sha Er xotin birgalikda iste'mol qilingan? Ha, er xotin birgalikda iste'mol qilganmiz, bir xil dozada, o'sha bir xil vaqtda o'sha dozani 2 oy iste'mol qilganmiz. 2 oy, 3 oyda уже biz tugatib bo'lganmiz bir korobka Magic Packni hamda bir korobka Root Life'ni. 3 oyda уже biz tugatib bo'lganmiz 6 oylik mahsulotni. Bizda o'shanda super natija bo'ldi. Ish jarayonida sizni qandaydir o'ziga o'rgatib qo'yishlar, nojo'ya ta'sirlar yokida boshqa bir ko'nikmalar hosil qilmadimi? Yo'q, hech qanday bir o'rganib qolish jarayoni bo'lmadi, nojo'ya ta'sir ham bo'lmadi. Naborotiga o'sha uyqular yaxshi bo'lib, o'sha bosh og'riqlar yo'qolib, baribir bosh og'riq hammada ham bo'lib turadi, o'sha bosh og'riqlar ham bo'lardi. O'sha bosh og'riqlar yo'qolib, uyqular yaxshi bo'lib, hech qanday bir nojo'ya ta'sir ko'rsatilmadi. Yaxshi, zo'r ham. Ikki korobka ichganmiz deyapsiz. Bir korobkadan so'ng o'rtada pauza bo'lganmi yoki сразу ulanib ketganmi? Ha, birinchi gemoroyimda iste'mol qilganimdan keyin o'rtada pauza bo'lgan. O'sha uylanmasimdan oldin gemoroyimga olib ichganman. Keyin orada uylanganimdan keyin o'sha iste'mol qilmay to'xtatib qo'ygandim. Keyin uylanganimdan keyin yana turmush o'rtog'im bilan birgalikda iste'mol qilganmiz. Nima demoqchiman, ya'ni kim o'sha pauza bo'lgan jarayonda o'sha holatlar yana qaytalanmadimi, takrorlanmadimi? Yo'q, o'sha pauza Kasallik. bo'lgan jarayonda o'sha holat takrorlanmadi. Orada bir 5-6 oy iste'mol qilmay qo'ydim. O'shanda hech qanday qaytalanish bo'lmadi. Tushunarli. Ho'p, bu mahsulotni ichgan paytingizda nima deb o'ylaysiz? Buni faqat kasal insonlar ichishi kerak ekanmi? Yo'q, bu mahsulotni o'sha sog'lom inson ham, o'sha hozirgi kunda o'zim ham profilaktik dozada iste'mol qilib yuraman. O'sha sog'lom inson ham o'sha kasal bo'lmaslik uchun o'sha profilaktik dozada, o'sha bizga oziq ovqat sifatida, o'sha ovqat sifatida iste'mol qilsangiz ham bo'ladi. Faqat kasal insonlar emas, faqat o'sha sog'lom insonlar ham kasal bo'lmaslik uchun o'sha mahsulotni iste'mol qilishni tavsiya beraman. Kuzatuvchilarimizdan kelayotgan savollarga ko'ra, man hozir homiladorman, man ichsam bo'ladimi? Bu bitta savol. Va bu mahsulotni necha yoshdan, yosh bolalarga ham bersa bo'ladimi? Necha yoshdan necha yoshgacha ichirsa bo'ladi degan savollar kelmoqda. Homiladorlik paytida ham iste'mol qilsa bo'ladi albatta. Hozirgi kunda o'sha turmush o'rtog'im ham iste'mol qiladi. Faqat o'sha активный коралловый kalsiyni o'zini, koenzimni emas, o'sha faol marjon kalsiyni hozirgi kunda ham o'sha iste'mol qilib kelyapti. Bolani rivojlanishi rosa yaxshi. O'sha tekshirtirib turibmiz. И yosh bolalarga ham o'sha nima deydi, 7 oylik, 8 oylik, 1 yosh bolalarga ham o'sha iste'mol qilganlarni ko'rdik. O'sha yosh bolalarga ham bemalol iste'mol qildirsa bo'ladi. Bu mahsulotni ichgandan so'ng, результат olgandan so'ng faqat o'zingiz tuzaldingizmi yoki kimlargadir ham tavsiyalar qildingizmi? Bu mahsulotni o'sha o'zimni yaqinlarimga ham tavsiya qildim. O'sha yaqinlarimdan o'sha o'zimni birinchi navbatda o'sha turmush o'rtog'imdan, turmush o'rtog'imda o'sha farzandsizlikka ichib turib, o'zida allergiya kasalligi bor edi. O'sha idish tovoq yuvganda yoki qo'l kir yuvganda qo'llariga qanaqadir toshmalar toshib ketardi. O'sha allergiya kasalligidan ham turmush o'rtog'im super zo'r natija olgan. Hozirgi kunda o'sha qo'llariga hech qanday yaralar chiqib, toshmalar toshmasdan o'sha kir yuvganda yoki idish tovoq yuvganda o'sha qo'llari hozir o'zini chiroyli tekis holatiga qaytgan. Yaxshi, zo'r natija. Xo'p. Bu mahsulotni siz olish oson bo'lmagan, bilaman. Mahsulotni ichdingiz, результат ko'rdingiz. Endi bizni kuzatayotgan tomoshabinlar bor, narxi juda ham qimmat deyishadi. Nima deb o'ylaysiz? Mahsulot narxi rostdan ham qimmatmi? Narxi bu mahsulotni tushunmagan insonga qimmat tuyuladi. Siz haqiqatdan ham bu mahsulotni mo'jizaviy mahsulot ekanligini, o'sha tarkibidagi o'sha 60 xil mineralni o'zingiz haqiqatdan ham o'rganib chiqqaningizdan so'ng bu mahsulotni qimmat emasligini tushunib yetasiz. To'g'ri, birdaniga eshitgan odamga qimmat tuyuladi, lekin bu mahsulotni o'zingiz haqiqatdan ham tarkibini o'rganib chiqsangiz, o'sha kuniga hozirgi kunda 24 ming, 25 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. Kunlik, o'sha kunlik iste'mol qilgan dozangiz men uchun hozirgi kunda qimmat emas, o'sha mahsulotni tarkibini tushunib yetganimdan so'ng. Shuning uchun ikkitalab, to'rttalab коробка mahsulot olib ichyapsiz. Tushundik. Xo'p, minnatdorchilik va xayrlashuv. Minnatdorchilik avvalambor o'sha bu kompaniyaga meni taklif qilgan eng yaqin insonim, o'zimni do'stim, birga hamkasbim Sarvarbek Oqqulovga o'zimni eng katta minnatdorchiligimni bildiraman. O'sha sog'ligimdan zo'r natija olib hamda o'sha farzandsizlikdan haqiqatdan ham ota bo'lish nimasiga musharraf qilgan o'sha do'stimga, o'sha hamkasbimga, hozirgi kunda o'sha ustozimga, o'sha Sarvarbek Oqqulovga o'z minnatdorchiligimni bildiraman hamda o'sha ushbu ajoyib mahsulotimizni O'zbekistonga kirib kelishiga sababchi bo'lgan inson, hozirgi kunda o'sha Yorqinoy Omonovaga o'zimni o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Kattakon rahmat hammasiga.